Bu tutundan nafaqat men zaharlanishim, balki havo ham ifloslanishi mumkin. Bunga yechim bormi? Endi bu muammolar bartaraf etiladi. Avtomobillarga yashil, sariq, qizil ekologik stikerlar beriladi. Xo'sh, bu qanday ishlaydi? Bugun biz ushbu markaz misolida mazkur savolga javob topamiz. Haydovchi mashinasini ro'yxatga olish va qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun ushbu markazga olib kelganida 3 bosqichdan o'tadi. Birinchi bosqich transport vositalarining qarzdorligi va taqiqni avtomatik tekshirish va bartaraf etish. Avtomobil transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish yoki qayta ro'yxatdan o'tkazish masalasida oldingi vaqtlarda turli tartibsiz navbatlar, o'rganchiliklar bo'lgan. Masalan, tariqasida bitta fuqaro kelgan vaqtida 3-4 soatlab vaqt ketgan. Hozir esa bunday o'rganchiliklarga, tartibsizliklarga chek qo'yish maqsadida barcha tizimlarni elektronlashtirish, avtomatlashtirish bo'yicha ish olib borildi. Ushbu markaz to'liq avtomatlashtirilgan bo'lsa-da, lekin haydovchilarda savol tug'ilishi mumkin. U vaqtda esa fuqarolar aynan mana shu yerga kirib, bu yerdagi xodimlarga savollar bilan murojaat qilishadi va to'g'ri yo'nalish olishadi. Tizim kecha mana test rejimida davlatimiz rahbariga ham taqdimot qilindi. Davlatimiz rahbari tomonlardan tegishli fuqarolarimizga aynan yanada qulayligini oshirish topshiriqlar oldik. Ikkinchi bosqich transport vositasini texnik va ekologik ko'rikdan o'tkazish. Ekologik ko'rikdan o'tkazish aynan mana shu uskuna yordamida amalga oshiriladi. Hozirgi kunda ekologik markaz bizning Fayzobod manzilida ishga tushirildi, test rejimida. Agarda bu o'zini oqlasa, respublikaning har bir hududida ham yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Shaharda hozirgi kunda hokimiyat, ekologiya vazirligi, transport vazirligi hamkorligida o'sha 3 bufer zonalar ishlab chiqiladi, ya'ni o'sha shahar asosiy markazi, demak, o'sha yashil stikerli avtolovlar uchun ochiq bo'ladi. Sariq zona bu, demak, sariq stikerli haydovchilar harakatlanishi mumkin bo'ladi. Qizil stikerli avtolov bo'lsa, u o'sha shaharning aylanma yo'li bor, kolsovoy deymiz, mana shu yo'l va undan tashqarida harakatlanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Qaror imzolanadi, mana shu qaror imzolangandan so'ng bu tizim albatta tez kunlarda ishga tushadi. Rahmat. 3-chi bosqich transport vositasiga davlat raqam belgisini biriktirish va tayyor bo'lgan qayd etish guvohnomasini taqdim etishdir. Chiroyli nomerlarni tanish bilish orqali olish masalalari, u haqiqatda korrupsiya bor edi bu yerda. Buni umuman biz uzr kesil yo'q deganmiz, xabarlarim bor, barcha bu chiroyli nomerlar hozir auksion orqali. Endi hattoki oddiy nomeri ham hech qanday tanish bilish ishlatilmaydi. O'sha random tizim orqali qaysi nomer biriktirilsa, shu nomerni oladi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, tanishmi, tanishmasmi, hech qanday farqi yo'q. Avvallari davlat raqami haydovchining o'ziga taqdim etilar edi, endi esa bu raqamlar markazning texnik xodimlar tomonidan mashinaga o'rnatib beriladi. Marhamat. Yana bir qulaylik, agarda haydovchilar uylaridan turib avtotransport vositalarini ro'yxatga olish va qayta ro'yxatdan o'tkazmoqchi bo'lsalar, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining oq yo'l mobil ilovasiga kirib ro'yxatdan o'tadilar, ariza topshiradilar, undan so'ng esa xodimlar aynan mana shu maxsus mashinada uyingizga borib sizga xizmat ko'rsatishadi. Markaz haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun ushbu video rolikni tomosha qiling. Davlat xizmatlaridan foydalanish uchun kelgan transport vositalari obyektga kirish qismida tashkil etilgan yo'laklar bo'ylab harakatlanadi. Har bir yo'lakka o'rnatilgan statsionar kamera yordamida avtomobilning davlat raqam belgisi qayd etadi va yo'l harakati xavfsizligining yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Qarzdorligi yoki taqiq mavjud transport vositalari alohida yo'lak orqali ma'muriy binoga yo'naltiriladi. Qarzdorligi yoki taqiqi mavjud bo'lmagan transport vositalariga elektron navbat biriktirilib, keyingi bosqichdan o'tish uchun B blokka yo'naltiriladi. Davlat yo'l harakat xavfsizligi xodimi tomonidan transport vositasining agregat va kuzov raqamlari hujjatlarga mosligi tekshirilib, elektron planshet orqali ro'yxatga olinadi va davlat raqam belgisi elektron tartibda biriktiriladi. Diagnostika markazining texnik mutaxassisi tomonidan transport vositasidan ekologiyaga chiqayotgan zararli moddalar miqdori tekshiriladi. Transport vositasini texnik va ekologik ko'rikdan o'tkazish yakunida SMS shaklida xabarnoma yuboriladi. Haydovchi to'lovlarni mobil ilova, elektron
elektron to'lov tizimlari yoki bevosita yo'laklarda o'rnatilgan to'lov terminallari orqali amalga oshiradi. Transport vositasi keyingi bosqichga o'tish uchun maxsus tashkil etilgan kutish maydoniga yo'naltiriladi. Navbati kelganligi haqida ma'lumot olgan transport vositasi tayyor hujjatlarni taqdim etish yo'lagiga harakatlanadi. Mazkur yo'lakda texnik xodim tomonidan transport vositasiga davlat raqam belgisi biriktiriladi va qayd etish guvohnomasi topshiriladi. Shu bilan birga ekologik tekshiruv natijasidan kelib chiqib, qizil, sariq yoki yashil yorliq transport vositasining old oynasiga yopishtiriladi. Markaz ishining ushbu sxemasini amalga oshirish korrupsiya sxemalarining oldini oladi hamda xizmat ko'rsatish jarayonini ancha tezlashtirish imkonini beradi. Butun shahar bo'ylab havoning ifloslanish darajasini o'lchovchi datchiklar o'rnatiladi. Ular shaharning ekologik xaritasini shakllantirish imkonini beradi. Har bir hududda ifloslanish darajalari ko'rinib turadi. Bu axborotdan transport harakatini boshqarish uchun foydalaniladi. Stikerlar rangiga bog'liq ravishda harakati turli darajada cheklangan hududlar yaratiladi. Masalan, yashil zonalarga faqatgina yashil stikerli avtomobillar kira oladi. Ekologik hududlarda harakat qoidalarini buzganlik uchun jarimalar nazoratning jiddiy vositasi bo'ladi. Jarimadan tushgan mablag'lar shahardagi ekologik vaziyatni yanada yaxshilashga, ko'kalamzorlashtirish va ekologik infratuzilmani rivojlantirishga yo'naltiriladi. Shu tarzda bu loyiha havoning ifloslanishini kamaytiradi va fuqarolarimiz hayot sifatini oshirishga kompleks va innovatsion yondashuvni taklif qilib, shahar ekologik boshqaruvi tarixida yangi sahifa ochadi.